Assalomu alaykum hammaga. Mana bizga yana bitta obunachimiz bugun заказ berdilar. 1021 modelimizdan xarid qilyaptilar. 1 350 000 so'mlik juda zo'r chiqqan kolonkamizdan xarid qilyaptilar. Заказ beraverasizlar, оптом ga ham, donaga ham bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Buni pulini kartaga to'lov qilib berdilar. Toshkent shahar, Bo'zsuv mahallaga заказ berganlar, Zangiataga заказ beraverasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Shunaqa tekshirib, 100% garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Buni Yandexdan jo'natib beradigan bo'ldi. O'zida komplektida bitta mikrofoni bo'ladi. Blok tanasi, pulti bor. Bo'yi 1,20 bo'lgan. Juda chiroyli chiqqan, свет muzikalari ham har xil aylanib yonadi. Ovozini ham eshitib ko'ringlar. Заказ beraverasizlar. Mana shularni hammaga yetkazib jo'natib beramiz garantiyasi bilan.